Assalamu alaikum, aziz dostlar. Sıra Yıldız Van Basfon'u Faberlic Kampanyası Kumuş Direktörü. Faberlic Kampanyası'nda marketing planında bakıları uzgergen, aziz dostlar. Bir yarım yıl oldun, iki yıl oldun çıkarken videomda özgene pasrağıdı. Endi sizlarga hozir ko'tarilgan oyliklar bilan marketing planı ko'rsatib bermoqchiman. Davayti tushunib olaylik, marketing plan nima? Kompaniya konsultantlarga to'laydigan pullar, ya'ni bizda Faberlic kompaniyamiz Rossiyska kompaniya katta 48 ta davlatda ofitsialni ishlaydi. Har bitta davlatda, mamlakatda mahsulotning narxi har xil bo'ladi. Rossiyada rubl bo'ladi, Qirg'izistonda o'zining puli bo'ladi. Qozog'istonda tenge bo'ladi. A kompaniya esa hamma joyda ishlagan uchun oylik chiqarib beradi. Oyliklar chiqarib berish yedina sistema bo'lishi uchun ball summasida beriladi. Kompaniya nima uchun oylik to'laydi? O'zining konsultantlariga aynan tovar obrot uchun kompaniyaga boshqa odamlarni azo qilib, taklif qilib, ularga tovar obrot qilishni, o'zi uchun narsa sotib olishni va sotishni o'rgatib tovar obrotini oshirganiga kompaniya pul to'laydi. Bu qanday ko'rinishda bo'ladi? Qarang, sotuv uchun bo'ladigan aksiyalar, bonuslar bu alohida mavzu. Hozir esa sizlar bilan obyomna skidka. Ba'zida o'sha oylik deymiz, katta summalarga chiqqanda. Obyomna skidka, ya'ni oylikdan beriladi. Bizda birinchi tushunib olish kerak, nima uchun ball berilyapti? Ball mahsulotga qarab beriladi. Har bitta olgan narsamizda balli bor. Bizda to'liq va yarimta ballar bo'ladi. Bir ballimiz 12500 so'mlik tovar olganimizda to'liq ballar bo'lganda bir ball 12500 so'm bo'ladi. Yarimta ballilar tovarlarimiz bo'ladi. Bir ballimiz 25000 so'mga to'g'ri keladi. Ya'ni 100 ballik tovar olayotganimizda bizda 100 ballimiz taxminiy eng kami 1.350 ming so'mdan boshlab turib 2.5 million so'mgacha tovar obrotimiz 100 ball bo'lishi mumkin. 100 ball juda ko'p bo'lmagan tovar, maza qilib ishlatiladigan, 2ta ro'zg'orga yetadigan tovar bo'ladi. Mahsulotlar, agar siz atir yaxshi kremlardan, luks serva kremlarimizdan oladigan bo'lsangiz, o'sha bitta oila uchun ishlatiladigan mahsulotlar. Birinchi kompaniyaning oyligi qayoqdan chiqadi? Eng katta kam obyomna skidka birinchi qadami, ya'ni 100 balldan boshlanadi. 100 ballik tovar olganingizda kompaniya sizga 3% obyomna skidka beradi. 3% obyomna skidka beradi i bizda qanday oylik hisoblanadi? Bir ballimiz oylik hisoblanganda 10 ming so'mga tenglashtirilib hisoblanadi. 3% ga ko'paytiramiz i bu yerda yana ko'paytiramiz 10 ming so'mga. Shunda hajmiy chegirma deyiladi. Hajmiy chegirma bizda 30 ming so'm pul chiqadi. 30 ming so'mingizni keyingi tovaringizdan zakaz olayotganda to'lab olasiz. Ikkinchi qadamimiz komanda bilan yoki xohlasangiz o'zingiz 200 ball qilganingizda o'sha 200 ballga 3 emas, 6% hajmiy chegirma beradi. 6% xuddi shunday 10 ming so'mga ko'paytiramiz. Keyingilarda o'sha 10 ming so'mni yozib o'tirmayman. I bizdan bu yerda 120 ming so'm o'sha sizga hajmiy chegirma beriladi. Dalsha siz komanda bilan 600 ball. 600 ballimiz 9% o'sha hajmiy chegirma beriladi. O'sha sizga berayotgan obyomna skidka ko'proq 540 ming so'm. Keyingisi 1000 ball. 1000 ballda o'sha 12% hajmiy chegirma beriladi. 1 million 200 ming so'm. Keyingisi esa 1,5 ming ball. 1,5 ming ball bu 15% sizga hajmiy chegirma beriladi. 1,5 ming ballda 2 million 250 ming so'm. Ikki ming ballda 19% direktorskiy zvaniyaga ozgina yetmagan bo'ladi sizda. Bu yerda bizda 3 million 800 ming hajmiy chegirma chiqadi.
3000 bal. 3000 bal aziz dostlar. Bu yerda direktorlik unvoni, direktorlik statusi ochiladi. Yaxshi oyliklar, bonuslar mana shu joydan boshlanadi. 23% shu yerdan sizga ofis ochishga ruxsat beriladi. Bu yerda 6900 объёмная скидка. Bu bir oyda beriladigan объёмная скидкамиз azizlar, chunki bizda katalog har 21 kunda aylanadi, ya'ni biz har 21 kunda объёмная скидка olamiz. Buni qanday qilaman degan savol tug'iladi. 100 balını, 200 balını, 600 bal geçer. Şahsi uziz bir mal ol. Onu klientler gesotu. Bizde liderler var. 1,5 bal geçer. Şahsi uzi tavara op sotadi. 21 kunda. Kılasız. Kılışız mümkün. 3000 balda ise kanda kılıngan buladı. Siz kampanyayı keldiğinizde şahsi uzizi 100 ballik tavara var. Çizi kılapsız. Zakazlarınızı kılapsız. O'zingizga o'xshagan 100 balldan qiladigan 3 ta hamkorni taklif qilasiz. 3 ta hamkoringiz har xil zakaz qilgan bo'lishi mumkin. 50 ball kimdir, 25 kimdir, 100. Biz 100 ballikda olamiz. 100 ball 100 ball qilganda bu yerda komandai 300 400 ball bo'libdi. Xuddi shu odamlaringiz bittadan taklif qilishni o'rgatganingizda bu yerda 600, o'zingizga bilan 700 ball. Ujima bu yerda siz 9% 700 ballga chiqqan bo'lasiz. 540 mingdan ortiq объёмная скидка chiqadi. Buni oyliklarni hisoblashni alohida video chiqaraman. O'sha yerga kirib turib, bonusni oyligingizni qanday hisoblash chiqish mumkinligini ko'rib chiqsangiz bo'ladi. Qaranglar, direktorski объёмga chiqdingiz 3000 ball. 3000 ballda to'xtab qolmaysiz. Kompaniyasiga dalshi imkoniyat beradi. Aynan direktorlik unvonini ochganingizdan keyin siz uni 1 yil davomida, bizda 1 yilda 18 ta katalog bo'ladi. 8 marta o'sha zvaniyingiz tasdiqlashingiz kerak. Ya'ni kompaniyaga isbotlab berasiz. Men haqiqatan mana shu lavozimga loyiqman. 8 marta 3000 ball va undan yuqori bajardim. Bu yerda sizga kompaniya 3000 ball qilganingiz uchun 8 marta 13 million premiya beradi. Bu azizlar, olayotgan 21 kundagi объёмная скидкадан tashqari 3000 balldan 13 million so'm premiya. Agar siz a'zo bo'ldingiz, Faberlic kompaniyasiga keldingiz, o'z ish faoliyatingizni boshladingizda va tezlik bilan 2-ta katalogdan keyin сразу 3-chi, 4-chi katalogda direktor unvonini ochgan bo'lsangiz va qolganini 1 yil davomida tasdiqlasangiz, kompaniya siz tez harakat qilganingiz uchun 1 emas, 2 barobar bonusingizni qilib beradi. Bu bonus быстрый старт deyiladi. Ya'ni 13 millionlik bonusingizni 2 marta qilib yana 13 million qo'shib beriladi va siz 26% быстрый старт bonusini olasiz. Ya'ni 26 million so'm. Bu direktor sifatigacha bo'lgan oyliklarimiz, объёмная скидкаларimiz. Buni qanday ko'rinishda olasiz? Siz kompaniyaga a'zo bo'lib, mana shu oyliklarni olishni boshlaganingizdan keyin sizga staj ketadi. Mana bu yerdan o'sha tovaringizdan pul ortib qoladi. Mana shu yerda shotingizda pulni sizga xohlagan bankingizga perevod qilib, YTT ochasiz, o'zingiz shaharingizda o'zingizga ma'qul bo'lgan bankdan hisob raqam ochasiz va pullaringizni o'sha hisob raqamga o'tkazib, soliq bo'yicha to'lanadigan naloqlaringizni to'lab sizga staj ketadi. Siz ofitsialni kompaniyadan har 21 kunda tushgan pullaringizni bankdan ofitsialni yechib olasiz. Video yoqqan bo'lsa, podpiska bo'lib turib, like bosishni unutmang. Keyingi videolarimda oyliklarni har birta konsultatsiyaga qanday taqsimlanishini ko'rsatib beraman. Kuzatishda davom eting. Faberlic kompaniyasiga hali a'zo bo'lmagan bo'lsangiz va kompaniyada ishlamoqchi bo'lsangiz, sizga o'xshagan daromad qilishni xohlagan insonlar bo'lsa,
videonu olup jo'natib qo'ying. Pastda meni komandamga bepul ro'yxatdan o'tish uchun ssilka qoldiraman. O'sha ssilkaga kirib, bepul ro'yxatdan o'tib, kerakli sizdan so'ralgan danlarni kiritsangiz, sizga avtomatikki Faberlic shaxsiy kabineti ochiladi. U yerda siz kompaniyaning barcha aksiyalari, skidkalaridan foydalanib, biznes boshlashingiz uchun birinchi qadamingizni qo'yasiz. Murojaat uchun pastda telefon raqamimni qoldiraman. Rahmat, sog' bo'ling.